Qani ro'yxatni ber. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Ha, yo'q. Ranging boshqacha? Ozgina boshim aylanyapti, o'tib ketadi. Men unda bozorga borib keling, keyin doktorga borib kelaman, xo'p? Oysa? Laylo. Laylo, nima bo'ldi? Laylo, dur, dur Laylo. Bo'ldi qizim, bo'ldi, yig'lama. Yig'lama. Alo. Alo, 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 alo. Ayolingizning ahvoli yaxshi emas. Jigar siroz bilan xastalandi. Davolash imkoni bormi? Hozirgi kunda meditsinada qoniqarli natijalarga erishildi. Donor yordamida jigar ko'chirish operatsiyasi hozir bizda ham mavjud. Lekin ayolingiz operatsiyasi uchun shunday donor topishimizga to'g'ri keladi. Donorlikka men to'g'ri kelamanmi? Albatta, agar analiz natijalaringiz to'g'ri kelsa, siz ham donorlik qila olasiz. Unda men tayyorman. Doktor, qay ishlaman. Operatsiyani qachon boshlaysizlar? Analiz javoblari bir soatdan keyin tayyor bo'ladi. Agar to'g'ri kelsa, operatsiyani boshlaymiz. Rahmat. İlk bora sevdim va so'nggi bora yuragim urmoqda so'nmay tobora go'zal sevgimizdan ayirma yora sevgan insonimni ko'rmoqli kuchi yora ey yora sevgan insonimdan ayirma yora Yomg'ir tomchilari eslatar uni Sog'inadi ko'zlarim doimo seni Taqdir uchrashtirdi sen bilan meni Bir umr yoningda bo'lmog'im uchun Yorar, ey yorar Sevgan insonimdan ayirma yorar Yorar, ey yorar Sevgan insonimdan ayirma yorar Yorar, ey yorar, sevgan insonimdan ayırma yorar.
سلام جدایم بخلی اولی کنسل. ترمش ارتاقی سیزگی دونر لیکلده. سخت کی دستس؟ Barizga shukr. Rahmat.